Xohlagan joyingga bor, xohlagan joyingga yoz. GAI xodimlarining bunday javoblarining sababi bizga qisman ma'lum. Faqat qog'ozda qolayotgan ichki ishlar vazirining buyrug'i. Buyruq talablarini buzgan GAI xodimi negadir bu talablarni buzmagan deb topilmoqda. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda ko'p uchratadigan holatlarimizdan biri bu GAI xodimi va haydovchi o'rtasidagi tortishuvlar desak adashmagan bo'lamiz. Ko'pincha guvohi bo'lishimiz mumkinki, GAI xodimlari O'zbekiston Respublikasi qonun hujjatlari, 975 sonli qaror va shuningdek Ichki ishlar vazirligining buyruqlarini bilmasliklarini ko'rishimiz mumkin. YouTube'da bunday GAI xodimlari haqida shuncha videolar chiqyapti. Umuman qonunlarni bilmaydigan, faqat bagaj va aptechka agnetushiteldan boshqa narsani bilmaydigan GAI xodimlarining videolari chiqyapti. Endi savol tug'iladi. Nega GAI xodimlarining ochiqdan-ochiq bunday noqonuniy harakatlari kamaymaydi? Nega shuncha islohotlar aynan GAI xodimlariga ta'sir qilmaydi? Ana shunday vaziyatlarda haydovchining noqonuniy harakatlaringizdan shikoyat qilaman degan iddaosini va GAI xodimining xohlagan joyingga yoz, xohlagan joyingga bor, xohlagan joyingga murojaat qil degan javobi ham barchamizga sir emas. Sizlarga g'alati tuyulmayaptimi bu javob? Nega ular bunday javob beradi? Balki o'sha fuqaro boradigan, murojaat qiladigan joyga borgan taqdirda ham unga hech kim jazo bermasligini biladimi u? Balkim GAI boshliqlari xodimga sen bemalol yozaver, bemalol protokol to'ldiraver, sifat emas songa ishla. Senga hech kim hech narsa demaydi. Qolgani bilan ishing bo'lmasin, bu yog'ini o'zimiz hal qilamiz dermikan balki. Endi bu meni o'zimni shaxsiy fikrim. Bugungi dasturimizda ana shunday qonunlarni bemalol ochiqchasiga buzib, lekin jazosini olmay silliqqina bo'lib qutulib qolayotgan temir jiletli GAI xodimlari haqida so'z yuritamiz. 2019 yil 24 may kuni Qashqadaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi 2 yo'l patrul xizmati otryad komandiri Ishimov o'zi to'xtatgan haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiradi. Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirish davomida GAI xodimi tomonidan haydovchiga O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 294 moddasi tushuntirilmaydi. Aksariyat holatda ko'rgan bo'lsangiz, juda ham ko'p GAI xodimlari 294 moddani bilmaydi. Hattoki mazmun mohiyatini tushunishmaydi. Ana shunday GAI xodimlarining tushunishicha 294 modda faqatgina protokolda haydovchining dannisi to'g'ri yozilgan, mashina raqamlari to'g'ri yozilgan bo'lsa bo'ldi. Buni shu narsa deb o'ylaydi. Lekin afsuski 294 moddada butunlay boshqa narsa yozilgan. Bunday holatlarni YouTube'da ham juda ko'p ko'rish mumkin. Хоза вот это вот? Не, это что ваши данные? Нет, 294 статья гласит о другом. Что здесь написано? Давайте вот переведите, что здесь написано, за что я сейчас расписываться должен. Менге, Узбекистан Республики МЧТГНИ, Кистосан Туркенч Мотаса. Я не, это дальше. Я вам вот это должен ознакомить, что дальше, я кстати. Должен, что написал. Мне на русском языке достать протокол. Вот. Я могу на русском языке протокол написать, что здесь написано. Ну, у меня есть перевод на русском языке данный протокол. Вот смотрите. Здесь сказано так. Права и обязанности, указанные статьей 294 КОАП, мне разъяснены. Я расписываю... Я вам разъяснил. Вы мне не разъясняли. 294 статью вы мне не разъясняли. Поэтому я подпись там не ставлю. Хорошо. Я поэтому пишу, что вы мне ее не разъяснили. Никаким образом. Нет. Вот вы меня опять просите расписаться непонятно куда. Не буду я ставить подпись. Не, вот. Что вы написали же? Подпись ставили. Вот да, это, да? Вот, давайте. Вот, что, за что сейчас? Мамуры ищный курс. Что, вот сейчас вот. За то, что я расписал? Да не, вот это вот. Вы мне только что сказали, то, что я расписываю, за то, что я расписался. Вот, спишите теперь он мне. Вот. Сначала вот, надо разъяснять это, права людям, вот, потом просить подписаться. Ichki ishlar vazirining 2011 yil 31 maydagi 68 son buyrug'ining 12 bandida ma'muriy bayonnomani tuzish paytida huquq buzarga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 294 moddasida nazarda tutilgan uning huquq va burchlari tushuntirilishi aytilgan. Bu bilan ko'rinib turibdiki, xodim buyruqni buzdi. GAI xodimi ma'muriy bayonnomaga huquqbuzarlik sodir etilgan ko'chaning nomini Ipak yo'li ko'chasi deb yozadi. Lekin haydovchi ko'chaning nomi bunday emasligini, aslida boshqa ko'chada turishganligini aytib, bu haqda ma'muriy bayonnomaga yozib o'tadi. Shundan keyin GAI xodimi ushbu harakati ustidan tegishli idoralarga murojaat qilinganligidan xabar topadi va ma'muriy bayonnomadagi o'zi yozgan Ipak yo'li ko'chasini o'chirib tashlaydi. Va ustidan
haqiqiy to'g'ri ko'chaning nomini bo'yab yozib qo'yadi. Ichki ishlar vazirining 2011 yil 31 maydagi 68 son buyrug'i 22 bandida ma'muriy bayonnomalar qat'iy hisobdagi hujjatlar hisoblanadi. Uni o'chirib yozishga, tuzatishga, ilgari qayd etilgan yozuvlarni tuzatishga hech qachon yo'l qo'yilmaydi. Demak, bu xodim buyruqning bu talablarini ham qo'pol ravishda buzyapti. Bir qarashda oddiy, ko'p uchraydigan ayb qo'yayotgandirmiz. Lekin shu oddiy ayblari uchun biz ko'zimizni yumsak, buni uchun GAI xodimi jazosini olmasa, bunday harakatlar davom etaveradi. Bunga hech qachon chek qo'yilmaydi. Bu ishlar oddiy ishlar deb hisoblanganda, qonunchilikni, buyruqlarni ovora qilib, ularga alohida ko'rsatib o'tilmas edi. Buyruq bajarish uchun. Uni bajarmadimi, demak u kim bo'lishdan qat'iy nazar jazolanishi shart. Bo'lmasa, islohotlarimiz bir pul. Ushbu holat yuzasidan Qashqadaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ushbu xodimga nisbatan xizmat tekshiruvi o'tkazildi va negadir xodim Ichki ishlar vazirligining buyruq talablarini buzmagan deb topildi. Endi savol tug'iladi. Xodim qog'ozda yozilgan buyruq talablarini buzmasa, unda qachon buzadi? Yo ularning o'zlari yozgan, hech kim bilmaydigan boshqa bir buyruqlari bormikan? Oxirida haydovchi xizmat tekshiruvi xulosasidan norozi bo'lib qayta murojaat yozadi. Lekin murojaatni o'rganish o'rniga birinchi tekshiruv natijasini ma'lum qilish bilan ish yopildi. Mana sizga fuqarolarning murojaati-yu, mana sizga murojaatlar to'g'risidagi qonun. Mana sizga ustingdan shikoyat qilaman degan gapga GAI xodimlari javobining sababi. Qashqadaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan nega shuncha narsa e'tiborga olinmayapti? Faqatgina ko'r-ko'rona xizmat tekshiruvi o'tkazilyapti. Nima, bunday holatlar har doim ham shunaqa bo'ladimi? Yoki bo'lmasam Qashqadaryo GAI-lari hech qachon jazolanmaydimi? Balki ular yuqoridagilarga bizning xodimlarimiz buyruqlarni buzmaydi, bizda hammasi yaxshi deyish uchun shunday yo'l tutadimi? Yana bir jihatga e'tiboringizni qarating. Ushbu xodim yo'l patrul xizmati otryadi komandiri. Demak, u boshliq. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 29 noyabrdagi 34-13 son qarori bilan tasdiqlangan Ichki ishlar organlarining intizom nizomining 3-bandida xizmat intizomi har bir xodimga O'zbekiston Respublikasining qonunlari, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining buyruq, farmoyishma ko'rsatmalari qat'iy bajarishini majbur qilishi. 4-bandida esa Ichki ishlar organlarida yuksak xizmat intizomga har bir xodimning o'z xizmat burchini bajarishga nisbatan shaxsiy mas'uliyati orqali erishishi aytib o'tilgan. Intizomning boshliqlarga taalluqli qismida boshliq o'zi rahbarlik qilayotgan ichki ishlar organlari bo'linmasida xizmat intizomiga rioya etilishi va tarbiyaviy ishlar samarali amalga oshirilishi uchun shaxsan javobgar hisoblanadi. Boshliq unga bo'ysunuvchi xodimlar tomonidan nizomga amal qilinishiga talabchan bo'lishi, ularga yuksak kasbiy mahorat, qonuniylik talablari hamda qasamyodga rioya etish borasida doimiy ravishda namuna ko'rsatishi, ularning xizmat burchi hissini kuchaytirish va qo'llab-quvvatlashi, tashabbus, intilish va xizmatlarini rag'batlantirishi, shuningdek xizmat intizomi buzilgan holatlarda jazo qo'llanishini ta'minlash zarur deb keltirilgan. Lekin boshliq bo'la turib, uning o'zi intizomga rioya qilmasa, hadeb kamchiliklarga yo'l qo'yaversa, u o'zining xodimlarining intizomini qanday ta'minlaydi? Boshliqning o'zi qonunni buzib turganidan keyin oddiy xodimdan nimani kutish mumkin? Ko'rib turganingizdek, mana shuncha xatti-harakatlari bilan xizmat intizomini buzgan bo'lsa-da, uning boshliq bo'la turib intizomni buzish qo'pol ravishda intizom buzish deb baholash o'rniga xizmat tekshiruvi o'tkazgan xodimlar intizom buzilishini aniqlolmay ovora bo'lib yuribdi. Menimcha xizmat tekshiruvi o'tkazgan o'sha xodimlar ham bu qonun qoidalaridan bexabar bo'lsa, ajab emas. Hozirgi kunda shaxsiy tarkibni zamon talabiga javob beradigan darajada tarbiyalash ichki ishlar organlari rahbariyati oldida eng dolzarb masalalardan biri qilib qo'yilgan bo'lsa-da, ammo Qashqadaryo yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bizda hammasi yaxshi deb hududdagi intizom buzilishlarini yuqoridagilar sezmasliklari uchun astoydil harakat qilishmoqda. Ayrim mas'ul shaxslarning shunday bee'tiborsizliklari, shunday intizom buzilishini jazolamasliklari sabab ko'chalarda GAI xodimlari tomonidan ochiqdan-ochiq qonun buzilishlari kuzatilmoqda. Zo'ravonliklar kuzatilmoqda. Ana shuning uchun ular haydovchiga bemalol xohlagan joyinga bor, xohlagan joyinga yoz deyapti. Ana shuning uchun buyruq talablarini bajarishda o'zlariga mas'uliyat his qilishmayapti. Natijada ichki ishlar organlari degan nomga dog' tushiryapti. E'tiboringiz uchun rahmat.
Саломат болинг.